Assalomu alaykum azizlar, siz bilan Vashingtondan Oq uydan jonli efirdamiz. Hozirgina bu yerda 3 kunlik demokratiya sammiti yakunlandi. 100dan ortiq davlatlar qatnashgan bu tadbirga Qo'shma Shtatlar, Kosta-Rika, Gollandiya hamda Zambiya, Janubiy Koreya singari mamlakatlar mezbonlik qildi. Ilk marta bu sammit 2021-yilda o'tkazilgan edi. Unda ham asosan virtual tarzda kechgan Oq uy asosiy mezbon edi. Prezident Jo Bayden. Lekin mana 2 yil o'tib, davraga boshqa davlatlar ham qo'shilgan. Va agar e'tibor bergan bo'lsangiz, Yevropadan bir davlat, Osiyodan, Afrikadan, Shimoliy va Janubiy Amerikadan ham bittadan davlat mana mezbonlik qildi. Endi kimlar bu demokratiya chodiriga taklif qilindi, qilinmadi, bunga sal keyinroq to'xtalamiz. Hozir sizga tezgina muddao haqida aytmoqchiman va nimaga erishilgani haqida. Kecha qo'shma deklaratsiya e'lon qilindi va unga hozirgacha kamida 100 davlat imzo chekkan. Ya'ni qator majburiyatlarni bu davlatlar hozir demokratik tuzumlar sifatida o'z zimmasiga olmoqda. Ularga agar birma-bir to'xtaladigan bo'lsak, demak, inson huquqlarini har qanday sharoitda hurmat qilish, huquq buzarlarni har qanday sharoitda va ular kim bo'lishidan qat'iy nazar vaqtida jazolash, hech kimni kamsitmaslik, diniga, elatiga, jinsiga va boshqa delikategoriyalarga qarab, ya'ni hech kimni ajratmaslik, korrupsiyaga qarshi kurash, korrupsionerlar kim bo'lishidan qat'iy nazar, hatto boshqaruvning eng yuqori pog'onalarida o'tirgan bo'lsa ham sud oldida javob berishi kerak va albatta sudlar mustaqil bo'lishi kerak. Texnologiya bu yerda qattiq urg'u berildi, demokratiya uchun xizmat qilishi kerak, demokratiya ravnaqi uchun xizmat qilishi kerak. Ya'ni texnologik taraqqiyot insonni yanada erkinlashtirishi, uning hayotini farovonlashtirishi, hukumatlarni yana ham shaffoflashtirishi shart. Saylovlar erkin bo'lishi kerak, adolatli bo'lishi kerak, har tomonlama demokratik bo'lishi kerak. Qolaversa, global muammolarga qarshi kurashda mamlakatlar yaqindan ishlashi kerak. Mana shularga so'z bermoqda bu davlatlar. Endi prioritetlar bu yerda nima? Albatta, demokratiyani targ'ib qilish va Qo'shma Shtatlar aynan mana shu maqsadda yaqin kelajakda 700 million dollarga yaqin mablag' ajratmoqchi va bu mablag' asosan demokratiya va erkinlikni yoyuvchi muassasalarga ajratiladi. Qolaversa, AQSh xalqaro taraqqiyot agentligi bor. Uning aynan mana shu demokratiya taraqqiyoti uchun mo'ljallangan dasturlariga ajratiladi. AQShda asoslangan yoki deylik Birlashgan Millatlar tashkiloti doirasida ishlaydigan tashkilotlarga berilishi ko'zlanayotgan mablag' haqida gap ketmoqda. Siyosiy partiyalar, ya'ni saylovlarda siyosiy raqobat bo'lishi kerak. Siyosiy raqobatni mustaqil siyosiy partiyalar hosil qiladi. Agar mamlakatingizda muxolifat bo'lmasa, sizning siyosatingizni savol tutadigan, sizga muqobil dastur taklif qiladigan platformalar bo'lmasa, demak siz demokratiyaga hali yaqin emassiz, demokratik tizim emassiz aslo. Va agar siz shunga ega bo'lsangiz deyildi bu yerda, siz uni mustahkamlashingiz kerak. Razvedka hamkorligi ham kuchaytiriladi. Aytishim kerak, bu sammit razvedka idoralari ham faol qatnashdi. Masalan, AQSh milliy razvedka ofisi vakillari so'zladi, aynan mana shu xavfsizlik va erkinlikni ta'minlashda muvozanatni topish qanchalik qiyin ekani haqida bu yerda gap ketdi. Bu biror bir davlatda oson emas, hatto Qo'shma Shtatlarda ham, Yevropa davlatlarida ham, lekin o'ziga yarasha tajriba bor va buni ta'minlash mumkin. Mana shu borada ham fikr yuritildi bu yerda. Endi yirik-yirik texnologiya kompaniyalari bor, bilasiz, Google bor, Meta bor va yana boshqa va ular oxirgi bir yil ichida o'nlab ming xodimlarini ishdan bo'shatgan, iqtisodiy qiyinchiliklar iskanjasida. Shu bilan birga AQSh Kongressi ularni doimiy bosim ostida ushlab turibdi, ularning faoliyati o'sha shaxsiy ma'lumotlarni yig'ishga asoslangan, xavfsizlikka tahdid soluvchi, dezinformatsiya yo'lida xizmat qiluvchi ishlar qilishadi degan dashnovlarni eshitayotgan bu kompaniyalar hozirda o'z faoliyatini qayta ko'rib chiqishga majbur. Ya'ni boy aytganimdek, texnologiya inson ravnaqi uchun xizmat qilishi kerak. Daxlsizlik bilan bog'liq me'yorlar bor, xalqaro qonunlarda xavfsizlikni ta'minlashda fuqaro huquqlarini buzmaslik eng keskin talablardan biri. Ya'ni bu borada mana shu texnologiya kompaniyalari ham ko'p deylik o'sha qizil chiziqlardan o'tib ketayotgani kuzatiladi deb qayta-qayta ekspertlar aytayotganini eshitib kelamiz.
Endi bu demokratiya chodiriga o'zi kimlar taklif qilindi, to'g'rimi? 100 dan ortiq davlat deyapman. Markaziy Osiyo respublikalaridan birortasi mana ikkinchi bor taklif qilingani yo'q va sababi juda ham oddiy. Bu respublikalarning birortasi erkin muhit sanalmaydi. Reytinglarga ko'ra va umuman Amerika hukumati nazarida ham albatta Amerika rasmiylari buni ochiq aytishmaydi, balki yopiq eshiklar ortida aytishlari mumkin, lekin umuman olganda biz hamkormiz, biz mana O'zbekiston, Qozog'iston bilan strategik sherikmiz, u yerdagi islohotlarni, siyosiy islohotlar dasturini quvvatlaymiz va albatta bu davlatlar erkinlik tomon qadam tashlashni xohlaymiz deyishadi. Lekin umuman olganda bu yerdagi yondashuv shuki, bu mamlakatlarning hammasi avtoritar tuzumlar hozir, hatto Qirg'iziston ham, va xolanki yaqingacha Qirg'iziston qisman bo'lsa-da erkin jamiyat sanalar edi. Ya'ni O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston, Turkmaniston va Qirg'iziston nima uchun taklif qilinmaganining asosiy sababi ular hali demokratiyalar hisoblanmaydi. Lekin sobiq Sovet davlatlaridan 7-tasi shu yerda bo'ldi. Gruziya, Armaniston, Ukraina, Moldova va Boltiqbo'y davlatlari, ya'ni Estoniya, Latviya va Litva va ular mana shu demokratiya sammitining deklaratsiyasiga ham imzo chekkan va faol qatnashdi bu tadbirlarda. Endi bu sammit Amerikaning o'zida ham keskin tanqid ostida. Albatta, endi masalan, Rossiya va Xitoyga o'xshagan davlatlar azaldan tanqid qiladi Amerikaning demokratiya targ'ibotini, demokratiyani Amerika o'z monopoliyasiga aylantirgani uchun biz, masalan, Pekin va Moskva aynan Amerikacha demokratiya yo'lidan borishimiz kerak. Biz o'z demokratiyamizni barpo etayapmiz va o'zimizga xos sistemalarimiz bor deyishadi, masalan, Rossiya va Xitoy rahbarlari. Lekin bu yerdan javob shuki, sizda saylovlar erkin va adolatli kechmaydi. Siz yakka hokimsiz, xohlagancha qonunlarni, konstitutsiyani o'zgartirib olib hokimiyatda o'tirishingiz mumkin. Oppozitsiya yo'q mamlakatingizda, nafaqat siyosiy partiyalar, balki individual shaxslar ham sizni tanqid qilib chiqqanida ularni jazolaysiz. Qo'rqinch hukmron sizning mamlakatingizda, deb javob berishadi bu yerdagi o'sha Amerika hozir yetakchiligida hosil bo'lgan demokratik chodirdagi davlatlar. Lekin Amerikaning o'zida Bayden ma'muriyatiga nisbatan tanqid tushki, birinchi navbatda Qo'shma Shtatlar jamiyatining o'zida hozir demokratiya tahdid ostida. Masalan, xotin-qizlar tashkilotlari aytayaptiki, abort huquqi xavf ostida, ya'ni ayollar hozir homilani agar xohlasa oldirib tashlashi xavfli va jinoyat hisoblanadi ko'plab shtatlarda. Bu borada nima qilinmoqda? Ya'ni juda ko'p muammolar bu yerda ham tilga olinadi. Va eng asosiy bu yerdagi o'sha tanqid shuki, Bayden ma'muriyati va umuman Amerika hukumati azaldan yakka hokimlar bilan og'iz burun o'pishib keladi, ularni strategik sherigi, ittifoqchisi deb biladi. Masalan, Saudiya Arabistoni dunyoda inson huquqlarini shafqatsiz ravishda buzib keladigan davlatlardan biri hisoblanadi, lekin Vashingtonu bilan apoq-chapoq, Markaziy Osiyo davlatlari bilan, xususan O'zbekiston va Qozog'iston bilan hamkorlik ham tanqid ostiga olinadi. Ya'ni agar mana yozyapti hozirda Amerika matbuoti, Bayden ma'muriyati, prezident Baydenning o'zi demokratiya targ'ibotimiz samimiy va real va konkret maqsadlarni ko'zlaydi deydigan bo'lsa, birinchi navbatda o'z hamkorlarini to'g'ridan-to'g'ri va ochiq qoralash kerak, savolga tutish kerak, ularga muayyan shartlar qo'yishi kerak. Xo'sh, Oq uy bunga qanchalik tayyor? Endi Oq uy mana bugun ham aytdi, doimiy ravishda aytib keladi, biz hamkorlarimiz bilan, albatta o'z manfaatlarimizdan kelib chiqqan holda ishlayotgan davlatlar bilan bular ochiq gaplashamiz va ularga kamchiliklarni aytamiz, ularni undaymiz erkinlik tomon qadam tashlashga, demokratiya tomon qadam tashlashga. Biz ehtiyotkormiz, albatta Amerika manfaatlari bu yerda birlamchi, lekin manfaatlarimizdan biri o'zi erkinlik, xususan siyosiy erkinlik, matbuot erkinligi, so'z erkinligi, diniy erkinlik va nimaki munosabatda bo'layotgan bo'lsak, ular muhim hisoblanadi, muhim omillar, ular nazarga olinadi deb. Va davlat departamenti har yili erkinlik bo'yicha hisobot chiqaradi, kongressga qator-qator hisobotlar beriladi. Ya'ni Amerika bu yerda nima bo'layotganini biladi, Amerika hukumati har bir hamkor davlatidagi real vaziyat bilan tanish degan javobni olayapmiz. Demokratiya sammitidan keyin o'zi nima bo'ladi?
Demak, mana virtual, real chodirga yig'ildi mamlakatlar, gaplashib oldi, bir-biri bilan dardlashdi, repressiv tuzumlarga qarshi birga ishlashga kelishib oldi. Bu yerda albatta asosiy ola bo'jilar Rossiya va Xitoy. Rossiya mana Ukrainada urushni davom ettirar ekan, qanchalik unga qarshi choralar ko'rishimiz mumkin? Sanksiyalar muhokama qilindi, Rossiyaga qarshi koalitsiyani kengaytirish muhokama qilindi. Bu yog'iga endi qanday ishlar qilinishi albatta demokratiya sammitining qanchalik jiddiy bir tadbir ekanidan dalolat beradi. Lekin mana hozir Oq uydan eshityapmiz, shuncha davlatning o'sha demokratik qadriyatlar borasida yakdil ekani va bir-biriga mana shunday deylik majburiyatlar asosida so'z berayotgani, bu deklaratsiyaga imzo chekayotgani va boshqalarni ham o'ziga qo'shilishga undayotgani ko'p darajada namuna sifatida xizmat qilayotganining o'zi katta gap va global yutuq. Bu yerda albatta Birlashgan Millatlar tashkiloti ham jalb etilgan, xalqaro moliyaviy institutlar, Jahon banki va xalqaro valyuta fondi bu yerga jalb qilingan va boshqa boya boshda aytganimdek yirik nohukumat organlar ham shu yerda. Hozircha shu, fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Vashingtondan, Oq uydan, men Navbahor Imamova. Omon bo'ling.